Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Tarjima kinolar sharh kanali. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Ehtirosli istaklardan ehtiyot bo'ling deb nomlangan filmni taqdim etamiz. Do'stlar, bundan ham qiziqarli filmlarni kanalimizda ko'rishni xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Agar siz kanalimizda qisqa sharhi chiqqan barcha filmlarni to'liq original holatini ko'rishni xohlasangiz, video ostidagi opisaniyadan to'liq film silkasi ustiga bosing va filmni to'liq holatda tomosha qiling. Film boshida Dak va uning ota-onasi birgalikda yozgi ta'til uchun sohildagi uylariga ko'chib kelishadi. Dak narsalarini joylashtirayotgan vaqtda hashamatli qo'shni uyga egalari yozgi ta'til uchun dam olishga kelishadi. Boyvachcha millionerning yosh va go'zal rafiqasi bor edi. Dak ayoldan ko'z uza olmaydi. Shunda ayol qo'shni uyning derazasida Dakni ko'rib qoladi. Shu sabab yigit berkinib oladi. Ertasi kuni Dak sayrdan qaytayotganida uning otasi qo'shnilari bilan tanishtirish uchun o'g'lini chaqiradi. Uyning egasi Mr. Elliot Harper ismli milliarder edi. Odam Dak bilan biroz suhbat qurib, uni kemalar ta'mirchisi ekanligini bilib qoladi. Shu sabab Harper yigitga o'z kemasini ta'mirlashi uchun ish taklif qiladi va yaxshigina maosh berishini gaplariga qo'shimcha qiladi. Ertasi kuni yigit darhol Harperning yaxtasini ta'mirlashni boshlaydi. O'sha onda Harperning rafiqasi ichki kiyimlarda yaxtaga chiqib keladi. Ayolni ochiq holatida ko'rgan yigit tuni bilan uxlolmay ayol haqida o'ylab chiqadi. Shunda yigit o'rnidan turib, qo'shnisining uyiga qaraydi va yana bir bor qo'shni ayolni kiyimsiz holatda tomosha qiladi. Ertasi kuni yigit qo'shni Lena ismli ayolni mashinasi tomonga harakatlanayotganligini deraza tirqishidan ko'radi. Birozdan keyin ayol qichqira boshlaydi. Buni eshitgandak, darhol Lenaning yoniga yugurib keladi. Faqat ayol kichkinagina o'rgamchakdan qo'rqqan edi. Shunda ayol yigitga mashinasi ham yurmayotganligini aytadi. Dak mashinani yurgazmoqchi bo'ladi. Ayol esa bor vujudi bilan yigitga tegina boshlaydi. Yigit tunda uyiga qaytganida, uylarining kachelyasida o'tirgan Lenani ko'radi. Ayol yigitga tasodifan uyimning eshigini qulflab qo'ydim. Ochishga yordam berasizmi deb yordam so'raydi. Yigit ham darhol qahramonlardek yordamga shoshiladi. Yigit ustidagi futbolkasini yechib, ichiga tosh soladi va uyning fotbol qismidagi oynani urib sindiradi. Buning natijasida Dak biroz jarohat oladi. Shunda Lena yigitni uyiga taklif qilib, bolaning yarasini bog'lab qo'yadi. Yigit biroz ehtirosga berilib, ayoldan bo'sa oladi va shu sabab ular birgalikda tunni o'tkazishadi. Erta tongda Lena yigitga "Mengacha senda boshqa ayollar bilan yaqinlik bo'lganmidi?" deb savol beradi. Dak esa bu holat birinchisi ekanligini aytadi. O'sha kundan boshlab Lena va Dak o'rtasida sevgi ertagi boshlanadi. Lena doim Dak yaxtani ta'mirlayotgan vaqtda yoniga kelib, birgalikda sho'xlik qilishni boshlaydi. Shunday sho'xliklarning birida yigit Lenaning oyog'idagi tatuga ko'zi tushadi va "Rasmni nima uchun chizdirgansan?" deb savol beradi. Lena esa bu rasmni birinchi sevgili uchun chizdirganini va o'sha sevgisidan faqat shu rasm va parchalangan yuragi qolganligini aytib beradi. Va Lena o'sha onda yigitga telefon sovg'a qilib, "Endi sen bilan faqat shu telefon orqali gaplashamiz" deb aytadi. Ertasi kuni Lena bugun tunda eriga u bilan ajrashmoqchi ekanligini aytish haqida Dakni ogohlantiradi. Yigit ham bu narsani ma'qullaydi. Dak tunda uxlab yotganida Lena unga sovg'a qilgan telefon jiringlaydi. Yigit javob berganida Lena yig'lab tezda uchrashishlari kerakligini aytadi. Shu sabab yigit darhol qizning yoniga yetib keladi. Shunda Lena eriga ajrashmoqchi ekanligini aytganida eri unga rad javobini berib, uni do'pposlagan ekanligini aytadi. Ertasi kuni Dak uyiga usta kelganligi uchun band bo'lib turganida Lena unga kiyimsiz suratlarini jo'natadi. Shu sabab ehtirosga berilgan yigit darhol ayolning yoniga shoshiladi va ular birgalikda yana bir bor anjumaniya bilan shug'ullanishadi. Ertasi kuni Dak uyiga do'kondan qaytganida Lena unga darhol yoniga kelish kerakligini yozgandi. Bola hali SMSni o'qib tugatmay, Lena o'zi Dakning uyiga kirib keladi va erini o'ldirib qo'ygan ekanligini aytadi. Dak Lena bilan ularning uyiga kiradi va yerda yotgan Harperning murdasini ko'radi. Shunda Lena politsiya va doktorga qo'ng'iroq qilsam, erimni boyvachcha qarindoshlari meni o'ldirgizib yuborishadi deb yig'laydi. Shunda yigit Harperning murdasini yaxtaga olib keladi va kemani yurgazib dengiz tomonga harakatlanadi. Bu holatni qo'riqchi ko'rib qoladi va darhol kemani janob Harper emas, boshqa odam haydab ketayotganligini sezadi. Dak kemani hech kim yo'q joyga olib kelib,
Yaxtani murdaga qo'shib yoqib yuboradi va o'zi kemadan sakrab qochib ketadi. Ertasi kuni sohil atrofini politsiyachilar o'rab olishadi. Shahardan ishni olib borish uchun detektiv NJ ismli ayol keladi. Detektiv uyni ko'zdan kechirib, barmoq izlari Dakka tegishli ekanligini aniqlaydi. Bu vaqtda Lena ularni uyini qandaydir notanish bola doim ta'qib qilgan ekanligi haqida politsiyaga ko'rsatma beradi. Ertasi kuni Lena yigitga uchrashishlari kerakligi haqida xabar beradi. Ular uchrashganlarida Lena yigitga ular ishlatadigan sirli telefonni beradi va bularni barini darhol yo'q qil deb aytadi. Lekin yigit ayib o'zini bo'yniga tushib qolishini bilib, telefonni yashirib qo'yadi. O'shanda birdan politsiya mashinalarini sirena ovozlari eshitila boshlaydi. Shunda Lena kiyimlarini yirtib, xuddi yigit unga tajovuz qilgandek ko'rsatmoqchi bo'ladi. Politsiyachilar yigitni qo'lga olishadi. Shunda Dak mahalliy sherifdan iltimos qilib, o'zini oqlaydigan dalil olib kelishimga imkoniyat bering deb aytadi. Yigitga ishongan sherif bolaga 10 daqiqa muhlat beradi. Yigit telefonni bekitib qo'ygan joyiga keladi, lekin har ikkala telefon ham o'z joyida yo'q edi. Shunda yigit Lenani uyiga kelib, uni buyumlari ichidan yo'qolgan telefonini topadi va uni olib Lenani uyiga kelgan detektiv ayolga beradi. Ayol telefonni olib, politsiyaga qo'ng'iroq qiladi va yigitni qo'lini bog'lab, o'zi Lena bilan ketib yuboradi. Shunda Dak detektiv ayolni oyog'ida ham xuddi Lenani oyog'ida bor bo'lgan tatu rasmini ko'radi. Birozdan keyin politsiyachilar kelib, yigitni hibsga olishadi. Harperni uyidagi behisob barmoq izlari uchun Dak bir necha yilga ozodlikdan mahrum etiladi. Yillar o'tib, yigit ozodlikka chiqadi va Lenani uyiga qarab, boshqa o'z ixtiroslariga qurbon bo'lmasligi haqida o'ylagancha filmni o'z nihoyasiga yetkazadi.